alaykum muhtaram tinglovchilar, qadrli muxlislar, siz Tug'yon radiosining navbatdagi sonini tinglab tomosha qilyapsiz. Mikrofon qarshisida Norvegiyadan Ulug'bek Bakirov. Avval xabar qilganimizdek, bugungi dasturimiz mehmoni xalqimizning sevimli san'atkori, dunyoga mashhur Yalla vokal cholg'u ansambli rahbari, O'zbekiston xalq artisti Farrux Zokirov bo'ladilar. Assalomu alaykum Farrux Karimovich. Va alaykum assalom. Salomatmisiz, katta? Rahmat. O'zingiz qanday? Salomatchiligingiz yaxshimi? Yaxshi, Allohga shukr, hammasi yaxshi. Farrux, kayfiyatlar yaxshi, iqlim yaxshi, shuning uchun kayfiyatlar ham yaxshi, hammasi yaxshi. Allohga shukr. Rahmat. Farrux Karimovich, eng avvalo sizni ovozingizni eshitib, sizni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Suhbat uchun rozi bo'lib vaqt ajratganingiz uchun tashakkur. Dasturimizga xush kelibsiz. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Rahmat. Taklif uchun. Rahmat. Farrux Karimovich, siz rahbarlik qiladigan afsonaviy dunyoga dong'i taralgan Yalla vokal cholg'u ansambli tashkil etilganiga o'tgan 2015 yil 45 yil to'lib, mana bu yil 46 yilga qadam qarab ketmoqda. Qolaversa, bu yil sizning 70 yillik yubileyingiz nishonlanadigan yildir. Shu qutlug' sanalar munosabati bilan bugungi dasturimizda siz bilan sizning hayot va ijod yo'lingizga birga nazar tashlaymiz. Avvalambor shu qutlug' sanalar bilan sizni va Yalla ansamblini butun ijodiy jamoamiz nomidan tabriklaymiz. Yalla ansambli va umuman Zokirovlar sulolasi haqida atroflicha suhbatlashamiz bugungi dasturimiz davomida. Eng avvalo suhbatimiz boshida nafaqat O'zbekistonda, balki sho'rolar ittifoqida ham, g'arbda ham taniqli bo'lgan, siz tug'ilib kamolga yetgan o'sha mashhur Zokirov rasvosi haqida aytib o'tsangiz, marhamat Farrux Karimovich. Endi hali aytganingizdek, mana 45 yil to'lib, 46 yilga qadam bosdik. Keyin mana biz ham shu ulug' yoshlarga yetdik. Avvalambor Xudoga shukr. Allohga shukr, mana shu hali aytishadiyu, yetganlari bor, yetmaganlari bor. Avvalambor Xudoga behisob shukrki, mana shunday oilada tug'ilganman. Shunday oilada tarbiya ko'rganim. Albatta, bugungi kunda bir qandaydir ijodiy yutuqlarga erishgan bo'lsam, avvalambor bu mening sulolam, meni oilam, meni ota-onam. Endi biz oilamizda 6 farzand, 5 o'g'il, 1 qiz. Albatta, hamma shu boshlanishlarga sababchi bo'lgan albatta ota-onamiz. Rahmatli dadam va onam. Alloh rahmat etsin ularni. Endi mana bu san'atga qiziqish, musiqaga qiziqish, umuman mana shu bir katta dunyo ochilishi biz shu yoshligimizdan albatta yana bir bor shu ota-onamizga bog'liq. Masalan, yoshligimizda bir chiroyli an'ana edi. Shu masalan shanba otliqlarda biz o'sha Navoiy teatriga tashrif buyurishimiz, bu qandaydir an'ana edi. Albatta, shuni uzoq kutardik. Shanba otliqlarda o'sha teatr, Navoiy teatrida bu katta bir dunyo, san'at dunyosi, qanaqangi ulug' san'atkorlar o'sha yerda xizmat qilishgan, o'sha yerda faol ko'rsatishgan, shularni atrofida mana shu dunyoda, dunyoga kirib yoshligimizdan mana shu narsalar singib ketgan bizga-da. Shuning uchun bu katta bir san'at olami bir boshqacha ekan, bu san'at dargohi bir umuman bir boshqacha ekan degan narsalar, tushunchalar shu yoshdan, yoshligimizdan, yosh bolalikdan shu narsalar kirgan ongimizga. Masalan, musiqiy tarbiyasida mana o'sha teatrga borganimizda o'sha balet nima ekan yoki orkestr nima, qanaqa bu asarlar yaratiladi, qanaqa insonlar yaratiladi, kompozitor, shoir, ijrochilar degan tushunchalar o'sha yoshlikda bu singib kelgan. Masalan, endi hech esimdan chiqmaydi, bir teatrga birinchi kunlari judayam bir yosh bo'lsa kerakda, o'sha haligi bizga o'ng tomonda loja bo'lardi, o'sha teatrda ishlaydiganlarni farzandlarimi, tanish bilishlarimi yoki qarindoshlarimi. Endi o'sha o'tirishimizda endi bizni kichkina bo'ylarimiz past, hali kichkina bo'lamiz,
shu o'tirganda hali balkonda men orkestrni ko'rmas ekanman-da, bir endi o'sha dirijor chiqib turib, o'sha degan pult deydi, dirijorskiy pult. Endi u yonib turadi. Orkestr ko'rmaydi, orkestr ko'rinmaydi. Mana shunda endi yaxshi kiyingan keyin o'rtaga chiqib turib, o'sha bir pastdan bir narsa yonib turibdi-da, haligi dirijorskiy palochkasini olib turib, shunda qo'lini ko'tarib, shunda bir narsa haligi nima deydi, boshlab berish anaqasini harakat qilgandan keyin bir qandir o'sha musiqa paydo bo'lyapti. Bir mo'jizami deb man hech tushuna olmasdim oldim. Orkestr ko'rinmaydi, ular endi pastda o'tirishibdi. Bu qanaqa mo'jiza ekan bu? O'sha tali yonib turgan narsadan chiqyaptimi bu narsa? Shu endi sizga hozir tasavvur qilib berishim juda ham qiyin. Bu shu ongimda keyin nima ekan deb yugurib kelib, onamdan haligi tarshir degan narsa bo'ladi. Unda o'sha yerga haligi настольный лампаны ардарып тұрып, үстіге чочып лоқтып, лоқып кейін пластинканы айландырып тұрып, мен өзім әлі дирижерский палочкен ясатып, шу маған өшетті тұрып, өшені күнді маған мөзізе қуаткенде, шыны харекетлер болған. Енді онда 5-6 яшлы бала ма дейіз, я каптар ау ма дейін? Енді қа болса керек, енді сал оңдым бар, 5-6 яш болса керек, енді халі мәкек бар мейдіген пайтлер. O'shandagidan keyin man qarasam endi o'sha yerga qayram bo'ldimda qatta musiqa kelib chiqyapti. Keyin bilishimcha bu orkestr. Bu mo'jizani qilayotgan oddiy insonlar endi albatta yuqori pog'onadagi muzikantlar. Endi shunda butun kollektivni endi unda balet, xor, solistlar, keyin o'sha texnikasi bu masalan o'sha bir mo'jizani yaratish uchun bu endi o'sha insonlar albatta judayam baland saviyadagi insonlarni bu o'sha harakatidan bo'lib chiqadigan bir mo'jiza. Endi mana shunaqangi taassurotlar, mana shunaqangi epizodlarni ko'rib turib, o'sha hali bizni yo'limizni topishda, mana shu umuman shu dunyoga kirishda mana shu narsalar katta rol o'ynagan. Yoshimiz ulg'ayyapti, katta bo'lyapmiz, qanaqa bir yo'l topishimiz kerak. Lekin onda sonda dadam rahmatlini gaplari esimdan chiqmaydi. Qani endi bittalari shu bir tuzukroq egasi bo'lsalar endi san'atkor bo'lishimizni istamasdilar-da. Men keyin tushunyapman shuni. Endi keyin shuni nima deydi, mag'zini chaqyapman. Aytardimki, agar san'atkor bo'lsang, albatta yorqin, albatta yuqori saviyali, albatta bir yaqinlab turgan san'atkor bo'lish kerak. Agar o'rta hisobda bo'ladigan bo'lsa, san'atkor bo'lmagan yaxshi degan gaplarni aytardilar. Menga qarab turib, mana masalan Farruh san yaxshi bir xirurg bo'lishing mumkin edi. Endi shunaqangi bir endi bu yoshlarimiz ko'plari o'ylashadiki, endi san'at yo'lida bu juda ham bir oson yo'l, anaqa oson deb o'ylashadi. Buni ichida mana shu yutuqlarga erishishda, mana shu yo'lda, mana shu masofada, ijodiy masofada shunaqangi mashaqqatli, juda ham haligi mehnat talab qiladigan kasb, shuni biz endi haligi farqiga yetmasdik, yoshimiz ulg'aygandan keyin mana o'shaning uchun mana farzandlarimga san'atkor bo'lishiga muncha xohishim yo'q edi. Yana Farruh Karimovich, shu o'rinda albatta hozir o'zi oilangizga ham suhbatimiz davomida to'xtalamiz. Mana otangiz haqida aytib o'tdingiz va hamma o'zbekistonliklar va qardosh xalqlar ham Zokirovlar sulolasini yaxshi biladi. Lekin shu o'rinda onajoningizni ham ozgina eslab o'tsak. Endi bizni oilamizda eng haligi nima deydi, xud sovet deyiladi, vali xud sovetni badiiy kengash badiiy kengashi raisi
önemliydi rahmetli. Çünkü Jüdyen sanatı çukur düşünürler. Jüdyen uzları yereşe sanat seviyesi de Jüdyen hali ki en şu aklımız yetmeyen narsalarda hamasını düşünürler. Avalan var Jüdyen bir istiyatlı sanatkar bulgarlar. Dadamdan birge. Endi men azgina dadam to'g'risida aytsamki, endi men o'ylaymanki, o'sha 20-chi asrning boshlanishida o'zbek san'atida bir juda bir yorqin yulduzlar shundaqangi burqirab kelgan hamma yo'nalishda. Adabiyotda, musiqada, rassomchilikda, kinoda, mana shu yo'llarda hammasi endi hozir agar hammasini shaxslarni aytadigan bo'lsa qancha vaqt kerak, shularni ichida, shularni qatorida mana dadam rahmatli shu yo'nalishda opera san'atida man o'ylaymanki juda katta iz qoldirdilar. Judayam endi Alloh bergan iste'dod, endi buni faqatgina iste'dodligicha qolmaydi, buni albatta katta bir mehnat bilan, katta harakatlar bilan nima deydi amalga oshirish mumkin. Endi shularni hammasini ko'rganmiz. Mana masalan, ayniqsa estrada yo'nalishida ko'p yoshlar o'ylaydiki, endi estradaga unchacha tayyorgarlik ham kerak emas, yoki bir jiddiy o'qish yoki jiddiy tayyorlanish kerak emas, deganlarcha bu mutlaqo noto'g'ri. Endi mana o'sha dadamlarni shu darajaga yetishlari o'sha paytlarda Karimzod mana masalan uni o'zim eshitganman, bizni qarindoshlarimiz yoki tanishlarimiz vodiydanmi deyapti, agar Toshkentga kelayotgan bo'lsa, Toshkentga ketyapsizmi, voy Karimzoqiyni ko'rarkansiz yoki voy Karimzoqiyni plastinkasini olib kelarkansiz deb shu xalqni ichida shunaqa gaplar ko'p bo'lgan. Buni man o'z qulog'imdan eshitganman. Bu juda yuksak bahoda albatta san'atkor uchun. Senin bilan umr ko'ray, ketirib yo'q ishlariman, kechalari yo'q bedoriman, kechalari yo'q bedoriman. yoki anaqa qismdan ovora bo'lib haligi nima deydi chuqur tarbiya bu tomondan olmaganlar, konservatoriyani bitirmaganlar yoki boshqa mana shunaqa yerlarda o'qimaganlar, lekin xudo bergan bir qandaydir iste'dod. Shuning uchun haligi aytganimizdek badiiy kengashi raisi,
yani judayam talabchan bo'lganlar. Agarda onamlarga yoqdimi bir qandaydir asar yoki bizni faoliyatimiz, bizni harakatlarimiz yoqqan bo'lsa, demak 100% ishonamizki, bu tomoshabinlarga, muxlislarga albatta yoqadi. Chunki aytayapman, judayam talabchan bo'lganlar, judayam nozik holda hamma narsani sezardilar. Скажите, пожалуйста, высшие стадоки? Да, я. Я из радиоцентра. Садитесь. Знаете, я в театре уже не работаю, но часто бываю здесь, потому что здесь мои товарищи, друзья. Что бы вы хотели пожелать своим детям? Батыру, Луизину, Уфале? Не только как мать, но и как актриса. Я желаю им успеха и, конечно, здоровья. Masalan, ayniqsa qo'shiq haligi nima deydi, endi yengil san'at deyishadi, haligi estrada yo'nalishda endi maqom bo'lmasa yoki katta ashulalar yoki anaqa jiddiyroq yo'nalishda emas, jalla ayniqsa yo'nalishdagi qo'shiqlar 3.5 minutdan ko'p bo'lishi kerak emas o'g'lim degan gaplari. Haqiqatdan endi mana bu nima deydi, tajribada o'zimiz bilyapmiz. Bu qanaqadir yozilmagan qonunlar bor-da. Mana shularni hammasini onamlar gapirardilar, aytardilar. Keyin ko'p narsalarda endi bir endi umuman xalq ijodiyoti bir katta bitmas, tuganmas xazina. Endi shularni endi biladigan insonlar ham endi kimdan? Dadamlardan, onamlardan shularni oladi. Mana masalan o'sha biz ayniqsa yalla ansamblini ijodiyotida boshlanishda mana mani qo'shiqni ko'rgan o'g'lim, mana bunaqa qo'shiq bo'lardi, bunaqa qo'shiq bo'lardi. Endi og'amda ham mana Muqimiy musiqiy drama teatrida ko'p ishlaganlar, ko'p narsalarni bilardilar, ko'p narsalarda o'rgatganlar i ko'p narsalarga yo'l yurib ko'rsatganlar. Albatta, mana masalan shaxsan o'zimni ijodiyotimda bu juda katta bo'lgan degan juda ham taassuroti katta bo'lgan. Hozir ham mana nima deydi, endi keyinchalik rahmatli Botir akam nuqtai nazar qanaqa bo'lardi degan narsalar, mana masalan birinchi mani harakatlarim haligi ijod qilishda musiqa yozishda masalan manda shunday bir orzu havos bo'lganki, shunday qo'shiq yozsamki Botir Zokirov o'z repertuariga olarmikin yo'qmikin degan. Bu bir nima deydi, скажем, как бы мерило такое, вот такое высшее, ну, если бы я достиг такого мастерства, вот исполнил бы Батыр Закиров эту песню, это было все время вот такое мерило. Ijodi bir qandaydir men uchun nima desin, yuksaklik, ijodiy yuksaklik. Ijodiy yuksaklik, yuksaklik to'g'ri. Endi Farruh Karimov, Farruh Karimov, uzr. Hozir mana o'zim bermoqchi bo'lgan savolimiz, siz keldingiz shu yerga. Afsonaviy dunyoga dong'i ketgan Botir Zokirov albatta millionlagan insonlarning qalbida hozirgacha yashaydi. Hozirgacha mana O'zbekistonda bo'ladimi yoki qardosh xalqlardami, umuman dunyoda sobiq sho'rolar davlatidami va hozirgi kunda mana 21. asrda unib o'sib kelayotgan yoshlar, hozir mana bilasiz O'zbekiston farzandlari dunyoni har joyda, mana Amerika Qo'shma Shtatlarida, butun dunyoda bor va ular hanuz mana internetda ijtimoiy tarmoqlarda Botir Zokirovning qo'shiqlari sehri bilan ulg'ayib, hozir ham eshitib turadi sog'inch bilan. Endi Xudo rahmat etsin Botir Zokirovni. Umuman Botir Zokirov bilan qilgan ijodlaringiz, hayotda sizga aka sifatida, ustoz sifatida qilgan o'rinlari haqida aytib o'tsangiz, marhamat. Albatta. Endi hali aytganimdek boshlanishdi gapni. Men butun oilamiz, avvalambor shu Zokirovlar ildizi ustuni dadam bilan onamlar bo'lgan bo'lsa, mana endi buni davomchisi endi eng katta farzand, katta akamiz Botir akam davom ettiryapti. Bu bir qandaydir nima deydi, bevosita bo'layotgan bir samimiy harakat bo'lsa kerakda.
Ana boshlanish o'sha Botirkam ijodiyotni boshlanishda Halima aytgandek gaplarda albatta bu ham albatta o'rin olgan. Botirkam ko'proq ko'rganlar, endi bizadan mana bizadan kattaroq bo'lganlar uchun haligi taassurotlar, aytib bergan taassurotlar u Botirkamda chuqurroq bo'lgan, kengroq bo'lgan. Keyin mana shunday katta baxtga ega bo'lganlarki Mukarrama Turg'unboyeva, Tamara xonimlar, Halima opalar, endi Botirkam sal kattaroq, ularni bevosita ular bilan muloqotda bo'lgan. Mana shunday baxtga ega bo'lganman. Masalan, Mukarrama opamlar yoki bo'lmasam bir buyuk san'atkorlar, endi men kichkina yosh bo'laman, kelib bunda lonjimdan bir qo'yib ya. Karmaka bu misol boshqacharoq, sarvroq degan boshqa narsalarni mana shunday baxtga ega bo'lganman deb bilaman. Endi Botirkam sal kattaroq bo'lganlar uchun bu samimiy muloqotlar, qandaydir suhbatlar yoki bo'lmasam qandaydir ularni o'sha boshlanayotganlarni Botirkamni ijodiyotni boshlanib deb bu Botirjon bunaqa emas, mana bunaqa degan maslahatlarni bevosita eshitganlar, bevosita shularni ko'rganlar. Endi albatta keyin konservatoriya yoki hali professional tayyorgarlik boshqacha bo'lgan. Shuning uchun endi avvalambor oiladan kelgan bu iste'dod. Chunki endi Karim Zohirning o'g'li Shoyista, men odamlarning ismlari Shoyista Saidov. Men Jo'g'azini shuni to'xtatib o'tmoqchiman. Endi biz buvamizni ko'rmaganmiz, lekin ko'p qarindoshlar aytib berishardi, voy Said qor ekan mana buvam. Ona tomondan, opa dadam bizni. Lekin biz ko'rmaganmiz, shular to'g'risida juda ko'p afsonaviy tarixlarni gapirib berishardi. Voy Said qor ekan bundoq bo'lganlar, Said qor ekan bundoq bo'lganlar. Endi masalan 7 ta til bilganlar, keyin haligi endi Said qor o'z ismi bilan Said qori. Endi juda bilimlari, ilmlari juda chuqur bo'lgan bo'lsa kerak. Endi aytayapman-ku, shuning uchun ham balkim onamlar o'sha dadalardan ko'p narsa kelganmi? Hali shuning uchun nima deydi? Dunyo qarashlari bir boshqacha edi-da. Ko'proq hali dugonalari, o'rtoqlari Shoyista faylasof bo'lib ketadi deb hazillashishardi. Haqiqatdan bir faylasofli dunyo qarashlari bor edi. Endi mana haligi Botirkamga o'tganda, Botirkam boshlanishida Gulzapan bilan Botirkamlarni faoliyatida boshlanishlarida masalan onamda bitta qo'shuvlar ham yozib berganlardi. Hali masalan 57-yi yilda Moskvada hali xalqaro festivalda qatnashganlarda O'zbekiston nurli bo'ston degan qo'shiqni o'zlari yozib berganlar. Ularni haligi oltin mukofotini olishidan endi shunday bo'lyaptiki, onamlarning ham qissalari bor. Dalatlar bilan turgan kim pastadorsan, oqoltinni kolatan, kim bilib solsan, sir quyosh taxti vatanim O'zbekiston. Yuzapan, umrlari uzoq bo'lsin. Keyin Nofal ekan, endi juda yosh o'tib ketdilar, 35 yoshlarda, endi bir fojia, endi bir alohida gap. Judayam bir chiroyli ovozlari bor edi Nofal ekan. Konservatoriyani tugatib, keyin men oilada. Endi mandan keyingi rahmatli Jamshid degan yosh o'tib qoldi. Undan keyin kenjamiz Ravshan. Endi ular sal mandan yoshroq bo'lgani uchun man o'rtada ko'proq shu ongim ko'p narsalarni ongimda qolganda, shuning uchun bu o'sha Botirkamni boshlanish ijodiyotini boshlanishlarida juda qiziqardim man. Juda ham bir qanaqadir yuqori qiziqish bo'lgan. Men shu hamma narsadan xabardor bo'lgim kelardi. Nima qilyaptilar, qanaqa yo'nalish, chunki men uchun juda qiziqarli edi. Botirkamni qo'shiq aytishi, Botirkamni she'r yozishlari yoki bo'lmasam tasviriy san'atda, rassomchilik san'atda juda ham ancha umrlarini oxirgacha baribir shu bir qandaydir
fikrga kelmadilar. Men rassommanmi yoki qo'shiqchimanmi degan fikr oxirgacha shu yechilmadi-da. Qo'shiqlarida siz birga ishlagansiz yoki guvohi bo'lgansiz? Endi avvalambor shunchaki ko'rib, eshitib, zavqlanish, maza qilish, keyin qandaydir singishi bu o'z yo'lda. Keyin yosh san'atkor, yosh ijodkor qandaydir izlanish paytlari keladi-yu. Albatta. Endi mana shu dunyoga qadam bosdim, shu san'atga qadam bosdim. Endi mana o'z yo'limni topishim kerak. O'z ijodiy yo'limni. Chunki ha, Karim Zokirovning o'g'lisan, Botir Zokirovning ukasisan. Bu albatta nimadir g'ururlanamiz, yaxshi, lekin shu san'atga yo'l qo'yib qadam bosdim, o'z yo'lingni topib olishing kerak. O'z ijodiyotiy shaxsi topish kerak, izlash kerak. Eng qiyin masalalardan bilaman bir masalan. Lekin Allohga behisob shukrki, men o'ylaymanki, men ham o'z yo'limni topdim. Boy, chichay. Yumshoy ertadi yemalab chiqqan boy, chichay. What
xotirakamni o'sha ijodiy g'alabalari, uspexlaridan o'zim uchun shohida bo'lganman. Men havas qilardim, shu orzu havas qilardimki, qanday mana shunaqangi yutuqlar yetisharmikinman degan. Endi bu albatta zavqlantiradigan narsala bu. Chunki mani qarindoshim, meni katta akam, bizni meni ustozim, ko'p bolam bor, meni ustozim. Endi katta akasida to'g'risi katta akasi sifatida gapirayotgan gaplarim bir balkim sal noto'g'ri tushunmovchilik bo'lmasligi uchun endi umuman san'atkor shaxs to'g'risida gapiraman. Albatta, albatta. Endi hali aytganimdek, men baribir men uchun avvalo meni birinchi ustozim. Masalan, betakror, bevosita undoq-mundoq degan narsalar kam bo'lgan bo'lsa ham, lekin shu ularni yo'li, izlanishlari, haligi qandaydir harakatlar baribir bu maktab. Albatta. Men uchun maktab bo'lgan. Endi judayam yosh paytda hali sal musiqaga qadam bosganimda haligi bo'lgan xudoni bir marhamati musiqa yozish sal iste'dodi menga berildi shekilli bir ikkita o'sha boshlanishda qo'shiqlar yozishga harakat qildim. Shunda eng birinchi maqsad menga qo'yilgan maqsad o'zimga shunday men qo'shiq yozarmikinman Botir Zokirov ijro etadigan. Albatta birinchi qo'shiqlarimni endi ko'rsatdim ham. Endi qattiq gapirmanglar, yo'q, endi hali aslida borib mashq qilish kerak. Lekin shunday baxtga ega bo'ldim men. Bu deb bilasizmi? Endi 70-yillik boshlarida orkestr faoliyati tugadi-da, keyin Toshkent Music Hall'ni yaratdilar. Botir akam. Music Hall'ni yaratganlarda endi bu ham bir katta estrada maktabi bo'ldi. Chunki Music Hall'da bu jamoada orkestr yaxshi bo'lishi kerak, raqs ansambli yaxshi bo'lishi kerak, balet. Keyin dramaturgiya o'ziga yarasha, keyin solistlar. Bu ham bir katta maktab bo'lgan butun estrada san'atida, O'zbekiston san'atida. Endi unda biz o'z yo'limizni topdik. Masalan, 70-yillik boshlab, 72-yilda Botir akam boshlagan bo'lsa, biz boshlagan bo'lsalar, biz 70-yillar boshlaganmiz, lekin baribir shu chunki bu janr, estrada janridagi yo'nalish sal boshqacharoq, hali vokal cholg'u ansamblini yo'nalib sal boshqacharoq. Botir akamni ijodiyoti bu klassik estradasi. Klassik estrada deganimizda endi orkestr, o'sha jo'r bo'ladigan orkestr, keyin klassik yo'ldagi yaxshi ovoz bo'lishi kerak. Mana endi zamonaviy tushuncha bor, endi uncha yaxshi ovozing bo'lmasa ham mayli, endi bir qanaqadir yo'llari bor unda. Endi unga to'g'ri kelmaydi u klassik yo'nalishga. Shunda endi hali aytgan yana qaytarib o'taman, baribir endi jallanda nima deydi, faoliyatida man juda ham qiziqib, juda aktiv holda o'sha boshladim masalan. Endi baribir shu maqsad, shu orzu havos ketmayapti. Shunday qo'shiq yozarmikinman Botir Zokirov aytadigan. Hali aytganimdek, shunday baxtga ega bo'ldim. Mana 74-yilda Majnuntol qo'shig'ini yozdim. Endi men o'ylaganim yo'q. Endi Botir akam uchun deb o'ylaganim yo'q buni. O'zimizni repertuarimizda aytyapmiz. Keyin yarim yildan o'tgan yo'l shakli endi men uchun oliy baxt. Murojaat qildim. Men qarovcha shu Majnuntol etsam maylimmi deb mandan iltimos qildim, so'radilar. Endi mana o'sha paytda kayfiyatimni tushungan bo'lsangiz kerak. Albatta, katta baxt. Endi shunday bir yuksak ijodkor, yuksak inson majburiyatligi kichkina ukasiga murojaat qilib, shu qo'shig'ini aytsam, qarang, endi avvalambor madaniyat qarang-da endi. Shuda? Bu qo'shig'ini bermas yoki bo'lmasa bu qo'shig'ini aytib, o'sha qo'shig'ini men aytlanarmikinman, men aytsam maylimmi deb.
Yani bir kandaydır bir baskıç oldu hayatımda. Ben kılıyakken icatta, ben kılıyakken o şey, ne dedim, o şey, şugullanıyakken icat hayatımdan kop narsalarda, kop narsalarda yukarı baha verdiler. Benim için bu alige oli jürisi yada tursun, ben o şey batırken, şu vergen baha, benim için en oli baha. Oli baha. Albatta. Şimdi dereceye eriştim. Majnun dal bir gün Çıkkani buz blok buygen Çıkkani buz blok buygen Uzun kürüp bloktu dürgün Git olmayın koptu Dolmayın hoptu uyge Macun dal Macun dal Macun dal Şunday buldu ki 79. yılda İndonda müzik olan kandaydır bir de Süseygen Haydi bu kaldı faaliyeti tügedi şeyin bizim icadımızda bir kandaydı kriz payda buldu bir kandaydı yol topuş gereğiydi bir kandaydı tizim topuş gereğiydi bütün uzgarlıkçı gereği şimdi ben müracaat kıldım Batırken diye Batırken yani hazır bana müzik hol yok orkestr yok senin birge işleyilir senin şu birgelikte kandaydı icat kılaydık bana sizi tecrübeyiz sizi aktariyeceğiz sizi şunca anaklarız şu benim şu kandaydı kandaydı bozuyam İşte benim erişken tecrübeni birleştirsek, şu birleştirsek, şu narsalar cüdi katta bir anaka... Maktab, sabah. Agrom de rezultatı, tuvalçıski. Yalların ikinci, ne madde, второй дыхание или второе рождение Яллы, можно считать этот этап, когда я обратился к брату, мы стали работать вместе. Это своеобразный, ну, как бы импульс, мощный импульс был, чтобы второй раз родиться, второе дыхание открылось в творчестве Яллы. Енді Фарух Каримович, мана албатта Батыр Закиров ижоди фаолияти ҳақида соатлаб, кунлаб гапласак ҳам тугата олмаймиз. Уман Батыр Закиров nafaqat san'at sohasida bir odamiylik tomonidan ham bir umuman bir nafosat umuman siz aytgandek bunday odamlar hozirgi kunda ko'rmayapmiz lekin yana bo'lishi mumkin albatta Botir Zokirovni xudo joylarini jannatdan qilsin endi o'sha 70-yillar boshida Botir Zokirov deganda albatta Luiza xonim Zokirova ham birga xalqimizni ko'zini oldiga gavdalanadi Aynı sana şu, Batır Zakirov ile Luiza Zakirov'a aitken duetleri, umman bir maftunkar avazlar hali geçe kulağımız aldı cerenleydi. Misal üçün biz ve bizden katta avlatlar, hazır netçi bir avlatlar sizni ve Zakirovlar sulalasının koşukları da ulgayıp keli yaptı da. Yani şu oranda Luiza Hanım Zakirov'a hakkı da hem tohtalip ötseyiz. Umman bugünkü günde Luiza Karimov'a Salomatchiligi qanday, kayfiyatlari qanday, nimalar bilan band, mana Amerika Qo'shma Shtatlarida va siz ham hozir mana
tinglovchilarimga tomoshabinlarga eslatib o'tmoqchiman. Farrux Karimovich hozir Amerika Qo'shma Shtatlarida. Uni yana dasturimiz davomida to'xtalib o'tamiz. Keling, Luiza xonim Zokirova haqida aytib o'tsangiz, marhamat. Bir qo'shimcha aytib o'tishim kerak. Amerika Qo'shma Shtatlarida dam olayapman. Kaliforniyaning iqlimi juda menga yoqadi. Shuning uchun dam olayapman. Hozir sal otpuskga chiqqaningizdan uchun dam olayapman. Xo'p, endi Luiza xonim to'g'risida gapiradigan bo'lsak, endi Luiza xonimning ijodiyoti, umuman ijodiy hayoti Botir aka bilan chambarchas birlashgan. Chunki bular birga boshlashgan, o'sha endi tasavvur ham qilmaydi-da alohida bularni bir qandaydir o'ylasak. Luzapan butunlay shu Botir akamning yonida avvalambor singil sifatida, keyin mana o'sha sizlar aytgandek eng chiroyli duetlar. Endi bu shunaqangi bir san'at, musiqa san'atida bir nima deydi, это своеобразный символ такой, ну, творческого объединения, творческого дуэта. Это, скажем, символ, вот говорят, артист, который воспевает о любви, о счастье, о весне, о мире. Это вот конкретно это Батыр Закиров вместе с Луизой Закировой. Хайрада Болышмасын, Рай Ушами Сайткенды Шоралар Итфақыда, qayerlarga borishmasin, Ukrainami, Rossiyami yoki bir Kavkazmi, o'sha o'zbek tilida aytilyaptimi, hind tilida aytishyaptimi, arab tilida aytishyaptimi, endi tomoshabin shunaqangi zavq bilan, shunaqangi maftunlik bilan tinglashardi. Buni nima deydi, tarjimasi kerak emas. Shunchalik bularda tabiiy qandaydir o'sha duetlari, keyin shunchalik yurakdan samimiy aytilayotgan, ijro etilayotgan asarlar qanaqa tomoshabin bo'lmasin, qanaqa til bo'lmasin, shu yetib borardi. Avvalambor qalbiga yetib borardi. Man shularni shohidi bo'lganman, ko'rganman. Где светлый твой лик? Где же ты, счастье? Где светлый твой лик? Тысячу рек переплыл, где же ты, счастье? Я тысячу рек переплыл.
mana masalan 68-yilda Botrakamga topshiriq bo'lgan o'sha O'zbekistonning madaniy kunlari Estoniyada bo'layotganda shunda mana endi ergashib borganman qiziqib. Shunda ularni tayyorlagan dasturini endi Estoniya juda uzoq, tili boshqa, tushunchalar boshqa, qadriyatlar boshqacharoq, madaniyat boshqacharoq. Shunga qaramay bu haligi uspeh endi buni etib bo'lmaydida. Shularni shohida bo'lganman, shuni ko'rganman. Endi bu hali aytganimdek san'atkor juda bir oliy baxt. Endi hali Luzepamda mana umrlarini Botir akamni oxirigacha birga bo'lishdi. Keyin Botir akam o'tganlaridan keyin Luzepamni ham ijod etmay to'xtab qoldi. Chunki qattiq ta'sir qilgan. Men Botirsiz men siz qanday o'zingizni sahnada tasavvur ham qila olmayman degan tushuncha paydo bo'lib, davom qila olmadilar, davom ettira olmadilar. Asr sadosi nomli mazkur video suhbatimizning birinchi qismi poyonida bugun 70 yoshini qarshi olayotgan xalqimizning sevimli san'atkori afsonaviy yalla vokal cholg'u ansambli Bagdiy rahbari O'zbekiston, Qoraqalpog'iston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Ingushetiya hamda Tatariston xalq artisti Farrux Zokirovni chin dildan qizg'in muborakbod etamiz. Farrux Karimovichga shu muborak kunda dunyodagi barcha ezgu va pok tilaklarni tilab qolamiz. Sog'lik, salomatlik, uzoq umr tilaymiz. El yurtimiz baxtiga hamisha salomat bo'ling, qadrli Farrux Karimovich. 100 yoshli to'ylaringizni ham aziz xalqimiz bilan birga qarshi olish nasib aylasin. Tavallud ayomingiz muborak bo'lsin. Qadrli tinglovchilar, muhtaram tomoshabinlar, Farrux Zokirov bilan suhbatimizning navbatdagi ikkinchi qismi O'zbekiston xalq artisti Botir Zokirovning shu yil 26 apreldan nishonlanadigan 80 yoshli yubileyiga bag'ishlanadi. Zokirovlar sulolasi vakillarini hamda o'zbek san'ati muxlislarini har ikki qo'shaloq ayyom bilan tabriklaymiz. Ayyom muborak bo'lsin azizlar. Oshqa qilib vafoni
Белая.